Bu gambası 10 mant 15 mant oldu. Bana bunu siyam şu. Bana. Agar kış sizler oylagan çalak bir bırak ya ki bir sıfat yok olsa bu beni kurtar mıydı? Ben Çekkadan avtobuslarını kaytarıp taşlan uğradı ona. İkala çekkasta biz atını az yine bir santik santa avtobusu buladı. Sırası kaytarıp taşlan uğradı. Dok olası bu aparatımız
Allah'a Allah razı adaşmasam. Hazır kuzları, bana yücelere. Koçarılgandan ki, soğuluk. Abzor hamdat soğullar ya. Soğuluk cevap. Benim otağımız, ha dostlar, soğuluk. Hani? Bitti. Aslında patron çıkan aşırı bitti kurek. Kadırda yakınlaştırıp kurek. Ana dostlar. 7 размерден 10-та, 1,5-дан 8-та чыкты. Assalomu alaykum Biznes TV kanalining obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. Xudo xolasa bugun 6-aprel 2024-yil kuni mini g'iz zavod apparatimizni qisqacha obzorini berdik. Endi bu apparatimiz haqida to'liq ma'lumot beramiz. Ya'ni bir kunda qancha rasxod qiladi, nechta ish kuchi kerak. Salarkali, tokli, traktorli, xullas gazli farqi yo'q. Turpoq qanaqa bo'lishi kerak, nechta chiqaradi, qanaqa razmerda, dostavkalar qaytgacha bor. Zakaz qilsangiz necha kunda tayyor bo'ladi? Hammasini to'liq tushuntirib o'tamiz. Albatta videoni oxirigacha ko'rib, bittadan ting-ting qilib like bosib, kanalimizda mehmonlar albatta подписка bo'lib qo'yishdi, unutmaysizlar. Chiqargan g'ishlari har xil razmerda chiqaradi. Hozir bu akamiz olib ketyapti bu apparatni. Aka, assalomu alaykum. Aka, kelasiz endi ozgina suhbatingizni olamiz. Assalomu alaykum. Aka, yana bir bor, o'zingiz yaxshimi? Charchamang, kiyib olinglarmi? Rahmat. Aka, ismingiz nima edi? Usmondiyor. Usmondiyor akamiz. Qayerdan aka? Jizzax Qallarol. Jizzaxda Qallarol qaysida? Qaytadan. Oltoq qishlog'idanmiz. Ha. Aka, xudo xolasa apparatni mana ishlashini ko'rdik. Qancha bo'ldi zakaz qilib ketganingizga? 10 kun bo'ldi zakaz qilganimizga. 10 kun bo'ldi. 10 kunda xudo xolasa tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lib, chaqirib, tayyor apparatni deb chaqirdim. Hozir soat adashmasam necha? 11 bo'ldimi? 11. Sizlikdan oldin qayerga chiqarib yubordik? Samarqand. Paxtachiga ketdim. Paxtachiga ketdimi? Unisini syomka qilmadik, endi vaqt bo'lmadi. Chiqargan ishlari mana unikini ham sizikini ham bir kunda 2-ta, 3-ta apparatgacha egalariga yetkazib beryapti. Xudo xolasa bundan keyin ham shu. Xo'p, aka ko'rdingiz, salarkada ishlayapti. Qaytlari sizga qulay, qaytlari noqulay, hammasini bemalol o'zingiz aytsangiz. Endi qulay, hammasi yaxshi. Zakaz vaqtida bo'ldi. Uzog'i 15 kun dedi, 10 kunda tayyor bo'ldi. Xudo xolasa. Xudo xolasa tayyor bo'ldi. Xudo xolasa yo'lga chiqmoqchi bo'lib turibmiz mana. Olib ketamiz. Aka, yana bitta savol. Xolis bo'lsin. Siz bilan buni biz kelishib olganmiz yo'q kadr orqasida yo boshqa. Narxini men ham esimda yo'q. Misol, sizga balki o'tib bergandirman, ozgina endi bilmayman. Nech pulga berganmiz shuni sizga? To'g'risini aytavering, aka. 33 millionga tushdi bizga. 33 millionga o'zingiz olib ketyapsiz. O'zingiz olib ketyapsiz. Ha, yo'l kirasi? Chalarkali. Ha, yo'l kirasi o'zingizda. Yo'l kirasi o'zimizda. Xo'p, komplektda bochkasi, 2 ta aravasi, 3 metrlik lentasi bilan 33 million. 1 yil garantiya. 1 yil garantiya. Xudo xolasa. Xudo xolasa 1 yil garantiya. Nasib qilsa. Endi bizda hozir motor ham ko'rdingiz. Yangi keldi. Yangi motorlar boshlangan. Skladdan olib chiqib qo'ydik. Redektorlar ham yangi. Hamma yo'g'i ham. Har bitta klientimizga mana shunaqa yangi qilib qo'yib beramiz. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, xoh gibrid deydimi, xoh salarishni, xoh traktorni farqi yo'q. Endi mana chiqargan g'ishlarni keyin ko'rik o'zingiz. Xo'p. 7-lik chiqardik sizdikidan, ya'ni standart. Mana. Standart g'ishdi. Ya'ni 25 12 kesilishi 7. Endi bunaqasi. Xo'p, buni сразу yozgi kunida taxlab tashlasa bo'laveradi. Bundan 10-tadan chiqadi. Mana bu paltaradan bir chiqqanda endi 8-ta chiqadi. Mana ko'rib turibsizlar. Endi siz asosan qaysini chiqarasiz? Bizga mana bu. Bu ko'proq xadavoy bu. Nech pul narxi? Premierni o'rtacha. Premier 400-450. 450. Bir kunda kam 7000 ta chiqarsangiz ham qancha bo'ladi? 7000 ta chiqaradigan bo'lsak 2 million 100 ming. Turpoq sotib olasizmi? Ha, sotib olamiz siz turpoq. Nech pul kamazi? Bir kamazi. 300 mingda. Boring ana 2.5 kamazdan chiqadi deng shuni. Shu 7000 ta. Bemalol chiqadi 2.5 kamazdan. Boring ana bir 300 ming bo'lsa 750 minglik turpoq olasiz, hisoblasangiz. Endi, xo'p, 750 minglik turpoqqa chiqarib yubordingiz. Bollarda endi
Nechta 4 ta ish kuch kerak da endi? O'zingiz ham ishlaysizmi yo faqat ishchi qo'yasizmi 4 ta? Ishchi qo'yamiz-da. Ishchi qo'yasiz. Endi asli donasiga berasiz, u kelishingizga bog'liq. O'rtacha 150 mingdan bo'lsa ham 600 mingga chiqib ketadi. Misol, 750 mingga 600 ming 1 million 350 ming. 1 million 350. Endi rasxod salarkaga. Salarka. Salarkaga boring yana 100 mingga ketadi-da, jo'q ketsa. 150 mingga bormaydi bir kunga. 450 mi? Abet ag'bag' bo'lib turib boring yana sizga kamida mana 50 dollar foyda qolyapti. Joyida kamida 7 mingta chiqarsiz, lekin bundan bemalol 10 mingta chiqarsa bo'ladi. Mana hozir biz oshig'i bilan hisoblayapmiz-da buni. Grubiy holda. Lekin bollar ishlab kerak bo'lsa 100 dollargacha foyda qilyapti bir kunda. Bu endi faqat apparatga bog'liq emas. Odamni o'ziga ham, harakatiga ham bog'liq-da endi. Misol 2 mingta chiqarsam 100 dollar foyda ko'raman emas. Endi aka buni mashiq ishdan chiqaryapsiz, to'g'rimi? Xudo xolasa. Kami 7 mingta hisobladik, loyim siz 10 ming, 12 ming ham chiqaring. Chunki bu apparatimiz kamida soatiga 1000 ta chiqaradi. Eng kam u 1800 tagacha chiqarsa bo'ladi. To'g'risida biz sinovdan o'tkazganmiz, o'sha uchun sizga taklif qilyapman. Xo'p, endi adres stating'dasiz. Jizzax viloyati, Allohobod tumani, Lalmikor qo'rg'oni. Navruz mahallasi. Navruz mahalla. Ana o'sha territoriyadagi ko'rayotgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, mana shu akamiz tez kun ichida mana shunaqa qishlarda ta'minlaydi o'sha qishloqda. Kimga kerak bo'lsa sifatli, garantiyali, prosi zo'r, yomg'irga, suvga bardoshi zo'r. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin mana shu akamga. Aka, xudo xolasa yetkazib berasiz. Telefon nomerda mayli tagida qog'izdirib ketamiz ekran tagida. Siznikini ham masalan qish kerak degan do'stlarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilib sizdan bog'lanib olaveradi. Xudo xolasa nasib qilsa. Bora solishni boshlasangiz kerak-a. Ha, xudo xolasa. Niyatimiz shu. Mana do'stlar, xudo xolasa mana ko'rdilaring. Va akamiz olib ketyapti. Bugun o'sha 6-aprel manzilimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani, ya'ni Qo'qon shahariga masofa o'ta yaqin. Qo'qonga qaraydi betam. O'shaning uchun kimga kerak bo'lsa, xo'p, dastavkalar O'zbekiston ichida 12 ta viloyatga kelishilgan narxda. Qo'shni davlatdan Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, xudo xolasa chiroyli qilib adresigacha zakaz bugun mana, допустим, 6-aprel bo'lsa zakaz qildingizmi? Uzog'i 20-aprelgacha olib ketishadi. Kimga kerak bo'lsa, ekran tagida telefon nomerlari 5958 hamda 1112, IMO, WhatsApp, Telegram hammasi shu nomerlarda bor. Aloqaga chiqsalaring 24 soat xizmatlaymiz. Haytganda, like bosish esdan chiqqan bo'lsa albatta like'ni bosib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr.